Sana selamun aleyküm. Hürmetli bugün mashg'ulotimizga tayyormisiz? A'lo darajada biz bugungi mashg'ulotimizni nima qilib olamiz? Boshlab olamiz. Bolajonlar aytamiz, biz kecha o'tgan mashg'ulotimizda nima yasadik? Shodiyona. Kecha biz mashg'ulotimizga kitobcha yasadik. Kitobcha yasadik. Unda bo'lsa bolajonlar, hozir sizlar bilan bir mashg'ulotlarimizni takrorlab olamiz. Bizning oy mavzumiz nima ekan? Hafta mavzumiz nima ekan bolajonlar? Ana endi bolajonlar, bugun sizlar bilan bir qiziqarli uchrashuvga bog'chamiz hamshirasini, ya'ni hamshira bilan uchrashuvni nima qilamiz? Hamshirasini taklif qilamiz. Salom bolajonlar. Ya'ni markazdagi faoliyatlarimizni nima qilamiz? Davom ettirgan holda markazlarimizga faoliyatimizni olib boramiz. Bog'laring bog'in gullar asal, tog'laringdan suvlar oqar, tangim suyib bergan husning, buncha go'zal, buncha go'zal. Shuchamaning bunchasiman, ishiganing imonimiz butun vatan, ishonaver onajonim, xizmatingga